Akalar, mana biz aka nima deysizlar? Hali ba'zi bir kanallarda chiqyapti-yu, buni bir haftalik sutim desa $1000. Akalar, dollarda gaplashilmaydi, xudo xolasa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Oybek ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari va mana bunday go'zal xunojin ishqibozlari. Akalar, yuzni ko'ringlar, yuz buqanikidan farqlanmaydi. Ey. Xudo xolasa, akalar, xudo xolasa, ozgina sozgina bo'lar ekan, soniga 4 bosh bo'ladi. 7 ishchisilari va bo'ybastini birgalikda kafolatlarni olib boramiz akalar. Videoni o'tkazmasdan miriqib bittadan likelarni bosib kuzatinglar akalar. Kuzatyapsizlar. Просмотр bir kunda 10 ming bo'lgani ham bor. 1000 ta bo'lgani ham bor, lekin like akalar. Bittadan like bosib qo'yinglar, xudo xolasa likelar mutlaqo bepul. Akam bunda shuni ko'rganda o'zi taniysizlar, joyida ko'rib olib bilgan bo'lsanglar kerak aka. Assalomu alaykum Oybekjon, obunachilari. Sizmisizlar? Qachon peshonadan tellab qolibdi o'zimda aka. Usta ko'rmaysizmi bu? Joningiz sog' bo'lsin aka. Hop, mana shu buqangizni xohlagan bitta xunojiningizni buqa deb qo'yaverib. Shu farqi yo'q-da buni. Shunaqa. Mana shu xunojiningizni bitta yaqin obunachimga bor, u chin dildan tavsiya qilaman. Oybekjon, sizga ishonib olaman degan odamga mana shu mol haqiqiy mol bo'ladi akalar. Endi qolgani ham mol bo'ladi, lekin o'ziga yarasha. Nurmuhammad aka bunday, molni ko'p maqtamaymiz, soni 4 bosh. Bo'ybasini ayting, yedishchisi nima aka? Nima deymiz yedishchisini? 90 ga olishadi bo'yini. Bo'yini 90 ga olishadi. Yedishchisi nima deymiz? Yedishchisi bir hafta kafolati bor. Joniga emas, yedishchisiga. O'zi o'ynalab turibdi bizak. Joni sog'lom. Akalar, uni u badaniga tushayotgan bu tokni soyasi bo'ladi. Molda gard yo'q akalar, uyga borganda ham yoqmasa Oybekjon deb qo'yarsiz. Endi pulini ham bu gapiryapti deb osma aytmang. Haqiqatga yaqin gapiring, sunnatga foyda qiling, bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Sizga yengil kelgan bo'lsa yengil bering. Oybekjon buni 8,5 demayman. Voy, ana bo'lmasa. Xo'p. 80 bo'ladi. Xayrsini o'tib beraman. O'tib berganingiz qancha bo'ladi? Konkret, konkret. Yo'q, konkret. Meni hurmatimdan ham gapiring. Videoni ko'p cho'zmang lekin. Deb qiladi. 100 ming o'tib beraman. Telefon qilib menga aloqaga yana chiqadi. Aka, molda narx bo'ldi. Nech bo'ldi dedi. 8 million so'mga barakasini beraman. Ena bo'lmasam. Aytdim, qaytdim yo'q. Bor. Akalar, mono molni olib boqinglar. Bozorda qidirib topib olishdi o'zi. Bilmadim endi yo'q. Hali gap molni narxini oshirishda boshqadan emas. 8 million so'mga akalar yetib borish boshqasi bilan qoplaveradi-da. Bitta bozorga kirib bu bunaqa mol topib olishni o'zi bilmadim endi. Lekin tavsiya qilaman. Xudo xolasa. Hop, tozasini so'raganlar. Hop, aka, bu endi nimaga tozasi deymiz? Gibrid ekan, bilinib turibdi. Kipriklari, tumshuqlari pushti variantda. Hop. Orqa bosh holat kelib qo'ygan, lekin mananchalik emas. Orqa bosh kuchli buni, Oybekjon. Yo'q, kuchli-yu, mana bu joyda tig'diq emas buni tig'i. Lekin mol yomon emas. Aka, bitta shuni orqasini ham aylantirib ko'rsating-da, bo'y bastini o'zi deyarli bir xil shekilli, aka. 90 Oybekjon. Buni ham orqasi normal. Sog'im uzun ekan. Qani bitta mana sog'imga qarab. O, akalar aytdim-ku, noto'g'ri ko'rmabman, u sog'imni ko'ringlar. Yoshi bo'lsa ham bor, sog'imi konkret ekan. Aka, bo'yi qancha? 90 Oybekjon. 90. Narxichi? Narxichi aka. O'zingiz buzmang endi 8 million ekan-da. Jupiga olsa 8 milliondan beraman. Shunaqadan. Mana ham o'ziga yarasha qo'polligi bor. Bitta aybi bu tulamagan akalar. Ikkalasi bir chega zo'r odam moli mana shu. O'shanga aytyapman-da, akalar kelishgan ikkalasi. Mana molni oyog'idan polvon. Bo'lsa siz obunachilaringizga bo'lsa Oybekjon. Akalar, bemalol shunday aloqaga chiqinglar. Bilmadim endi nima bo'lyapti, nima yo'q. Shuni ko'ryapsizmi, Oybekjon? Lekin mol konkret akalar. Ikkalasi ham. Lekin mana shu ikkita molingiz haqiqatdan bor, jonivor. Va mana boshqa narsa-da, Nurmuhammad aka. Mana boshqa narsa baribir. Boru, akalar, ikkita, uchta sonini ko'paytirmaysizlar-da, bitta boqasizlar, xudo xolasa narxiga yarasha sotilayotganda ham narxi shunga yarasha sotiladi. Bu molni ko'ringlar, qaytarib ko'rsataverayman akalar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Mana shunchalik bizni kuzatib, likelarni bosib. Mana bu go'zali mana. Bu ham yomon emas, akalar. Endi bekorga birinchiga mana belinmaydi, o'zlarining qolar gap yo'q. Lekin bular ham orqasi konkret ekan. 3 sm kam 1 metrga beraveramiz. 95 plyusga olishaveradi. 95 plyusga olaverasizlar akalar. Mana mol. Bugun mollar xolasa o'ta chiroyli. Mollaringiz haqiqatan ham nimaga cho'g'ingiz kamayib ketdi? Shu savolni ham bering. Mol obumadi shu bugun bozorda. Tushunavering. Aka, yaxshi mol yo'q. Mol ko'p. Yolg'on bo'lmasin. Mol ko'pi, bunday chiroyli. Bunday Bitta odam uyiga boqqandamda kelajagi bor mol yo'q. Boru akalar hali o'saveradi, massa effekt degan narsa yo'q-da. Shunday, Oybekjon. Topib olish, men o'zim ham boru rosa qiynaldim. Bugun mol olib bir uddaqa bo'lmadi, bilmadim. Aka, bo'yi 97 95 plyusga 95 berdik. Plyusga olishadi, Oybekjon. Narxichi? Narxini shokolad qilib bering. Bir bo'lganda bo'lsinki, shu olgan odam mazza qildimi desin, ichi joyiga tushsin olgan. 8,5 ga o'tib beraman, Oybekjon. 8,5 ga o'tib o'tib beraman. Beriladi. Yaxshi, 8,5 endi o'tib beraman. 9 dan kelmadingiz. Yo'q. Uka 1 metr ekan deb Yo'q, endi. unaqa emas, Oybekjon. Aka, bitta gap, narigini ham gapirasiz, keyin men ham bitta so'rab qo'yaman. Obunachilar, sizlar uchun so'rayman akalar. Hali video oldinda akalar. Ikkalasi bir xil bo'yi. O'tkazmay ko'ringlar, molni tukigacha ma'lumotini bilib olasizlar akalar. O'tkazmay ko'ringlar faqat videoni. Shoshilib qolmanglar o'tkazib. Bu molni ko'ringlar. Qulog'i ham katta variantda ekan akalar. E'tibor berib qo'yamiz. Qani ha, molni shunda bu orqa boshini bitta ko'rsatamiz aka. Oldi ko'rinadi. Yaxshi. Akalar, u mana men boraman-da, mol ketib qolsa men yoniga boraman akalar. Orqa boshini ham Oybekjon tiniq ko'raylar deganlarga mana endi joyimiz mana shu joy. Aka, shunda siz orqasini bunday qiling, aka, yetalab ketib qolmang, menga suring orqani. Obunachilarimizdek mol turganda orqasini ham ko'rishsinchi, oldi yaxshi, endi orqasi ham yaxshi bo'lsin. Akalar, mana orqa ham, ha. Ko'ryapsizlar? Hash. Lekin mana unchalik keng emas ekan. Akalar, mana uni ko'ringlar kengligini. Uniki ham yaxshi-yu, bir-biriga nisbatlab ketyapmiz. Bu yerda hali yomoni yo'q. Bir-biriga nisbatan degan joyi bor akalar. Narxini gapiring, bo'yini gapiring. Oybekjon, buni ham 83 ga beraman. Chunki ikkalasi bir xil bo'yi, Xo'p, ikkalasi. Buni ikkalasini parlaganman. Ikkita parlab qo'ydim. Xo'p. Xohlasa obunachilar bitta olsin, xohlasa ikkita olsin. O'shaning uchun jup-jup qilib qo'ydim hammasini. Keling, mart o'ynasangiz oxirigacha o'ynang. 17 million bo'ladi, yana jichasi xayriga so'rab olishadi jupini. Jupini bir joyga. G'alati qarama. 17 million bo'ladi, 8200 qanchadan bo'ladi? Yo, men ko'paytirib berdim. Ha, siz ko'paytirib 16 million 500 bo'ladi, uzr. 16 million 500 bo'ladi, 8250 dan yana o'zingiz aytib bilib o'tib berasiz. Mana o'shanda bozordan arzon bo'ladi. To'talasini oladi obunachilaring 8 million so'mdan yengil baraka. Babaraka. Lekin o'tib berish yo'q. Akalar, to'talasi bir joyga 8 milliondan. Nima lekin Oybekjon, ha? Akalar, hali video telefon qilgandan keyin bular o'zi shunaqa narx ko'tarib oladi emas, akalar yakkalabga o'ynaydi narx. Ona akalar bir jup katta 1 metrga yaqinladi olaman desalaring 16,5 u bozorda 16,5 o'zi bozordan xudo xohlasa arzon bo'ldi. Ag'i o'tkazib olsalaring, o'sha bozordan 400-500 ming dona kalla boshqa bunday bir 800 ming, 700 ming, 1 milliongacha arzon olgan bo'lsa. YouTube'dan maqsad olish, sog'lom adres, tayin joydan olish и arzon olish akalar. Aynan mana shu xonadonga yetib kelganmiz. Aytilmay qolgan, so'ralmay qolgan ma'lumotlar bo'lsa, ekran ostidagi nomerlar 24 ga 7 ishlaydi. Musofir akalar, kechasi ishdan chiqasizlarmi, boshqami, bemalol telefon qilaverasizlar, zakazlar olinadi. Sifatli mollarga nomerlarni saqlanib qo'yinglar akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oybek yuzga bittadan like bosib kuzatinglar. Hali bundan zo'rlari oldinda akalar.